O'zbekiston Milliy universiteti o'zbek tilshunosligi kafedrasi professori Muhabbat Qurbonova. Bugun sizlar bilan tilshunoslik nazariyasi fanidan til, lison, nutq munosabati mavzusida interfaol dars olib borish maqsadida bu yerdaman. Darsimizning rejasi quyidagicha. Birinchi, til va nutqning o'ziga xos belgilari. Ikkinchi rejamiz til va nutq birliklarining o'zaro munosabati. Uchinchisi lisoniy va nutqiy birliklar. Darsning tayanch tushunchalari haqida ma'lumot bersam, demak, til, lison, me'yor, nutq, lisoniy birliklar, nutqiy birliklar, umus va ahvo, fonema va tovush munosabati, leksema va so'z munosabati, morfema va qo'shimcha munosabati, qolip va hosila munosabati. Tilshunoslik boshqa fanlardan ajralib, o'ziga xos alohida mustaqil fan deb tanilgan davrdayoq til va nutqni farqlashga harakat bo'lgan. Ammo fan taraqqiyotining ma'lum bir bosqichidagina bunga erishilgan. Til va nutqni farqlash, demak, tilshunoslikda Ferdinand de Saussure nomi bilan bog'liq. Bu demak 20-asrning boshlariga to'g'ri keladi. Dastlab Saussure haqida ma'lumot berishni ma'qul ko'rdim. Demak, 1857-yilda tug'ilgan, 1913-yilda vafot etgan. Tilshunoslik fani chegarasini, predmetini aniqroq ta'riflash maqsadida Ferdinand de Saussure til bilan nutqni ajratib, bir-biriga qarama-qarshi qo'ydi. Uning fikricha, til nutq faoliyatining faqat bir tomonini tashkil etadi. Saussure til bilan nutqning o'rtasidagi o'zaro bog'lanishni e'tirof etadi, chunki u hodisalar bir-biri bilan uzilmagan, bir-biri bilan bog'liq. Lekin ayni paytda ular alohida xususiyatlarga ega ekanligini ta'kidlaydi. Shu maqsadda metodik jihatdan Saussure til va nutqni bir-biriga qarama-qarshi qilib qo'yib o'rganishni tavsiya qiladi. Birinchisiga nisbatan Ferdinand de Saussure til lingvistikasi, ikkinchi nutq bilan bog'liq fanni esa nutq lingvistikasi deb nomlagan edi. Ferdinand de Saussurening fikricha, til va tarix, til va ong kabi masalalar bu tashqi lingvistikaning o'rganish obyekti hisoblanadi. Ichki lingvistika esa til strukturasi, ya'ni til tizimi bilan shug'ullanishi kerak degan fikrni ilgari suradi. Saussure nazariyasi tilshunoslik fani predmetini o'rganishga qo'shilgan muhim hissa bo'lib, tilshunoslikda revolyutsiya, inqilob deb tan olinadi. Tilshunoslik fanning predmetini aniqroq qilib tasavvur etish uchun Saussure tilni o'rganishda sinxron va diaxron antinomiyani ilgari suradi. Shuningdek, bu antinomiyalar til va nutq antinomiyasi bilan yoki bo'lmasam sinxroniya va diaxroniya antinomiyalari bilan uzviylikda tushuntiriladi. Endi asosiy tushunchalarni ta'rifiga keladigan bo'lsak, o'zbek tilshunosligida til termini ko'p ma'noli bo'lganligi uchun biz lison terminidan foydalanamiz. Til bu umumiylik, ya'ni nutq faoliyatini anglatadi. Lison esa uning bir bosqichini. Nutq lisonga nisbatan, demak, qarama-qarshi qo'yiladi. Umuman olganda til, ya'ni nutq faoliyati lison va nutq bosqichlaridan iborat. Lison bu jamiyat a'zolari uchun majburiy bo'lgan, umumiy bo'lgan, bizni ongimizda tayyor turgan imkoniyat hisoblanadi. Va nutq esa ana shu imkoniyatning voqealanishi. Bu yerda biz umus va ahvo misolida tushuntiradigan bo'lsak, umus bu lison, ahvo esa bu nutqdir. Chunki lisoniy birliklar yoki lison dialektik kategoriyalar bilan tushuntiradigan bo'lsak, umumiylik, mohiyat, imkoniyat, sabab kabi kategoriyalarga tenglashtiriladi yoki aynan umus tabiatiga ega. Nutq esa ana o'sha umumiylikning alohidalikda voqealanishi, mohiyatning hodisada ko'rinishi. Demak, lison bunday xususiyatlarni aniq formalarda shunday alohidalik, hodisa, voqelik, oqibat, ya'ni ahvo sifatida gavdalantiradi. Shu nuqtai nazardan lison va nutqning har biriga xos mustaqil birliklari mavjud. Lisoniy birliklar ongda qandaydir bir tarix, andaza,
yoki ramz sifatida saqlanadi. Masalan, a fonemasining talaffuz xususiyatlari haqida bizning ongimizda umumiy tasavvur bor. Ana o'sha tovush haqidagi umumiy tasavvur bu fonema hisoblanadi. Mashhur tilshunos Baudouin de Courtine ham fonemani tovush haqidagi tasavvur deganda mutlaqo haqli edi. Lisoniy birliklarni boshqa sathi misolda tushuntiradigan bo'lsak, masalan, leksema, kitob leksemasini oladigan bo'lsak, o'sha kitob leksemasi haqidagi tushuncha, bizning ongimizdagi tushuncha bu lison hisoblanadi. Masalan, kitob bu qattiq muqova va bir necha varaqlardan tashkil topgan, o'qish uchun mo'ljallangan va davriy bo'lmagan nashr hisoblanadi va bu jihatlari leksemaning, demak, o'sha kitob so'zining leksema tabiatini, ya'ni lison tabiatini tashkil etadi. Bevosita voqelikda esa qandaydir kitob, masalan, o'zbek tili kitobi yoki matematika kitobi bevosita kuzatishda berilgan bo'lsa, uning nutqiy tomoni hisoblanadi. Ferdinand de Saussure bilamiz, til va nutqni nima qilishda, izohlashda shatranj, ya'ni shaxmat o'yinidan foydalangan. Shaxmatda demak, shaxmat doskasi, shaxmat donalari va yurish qoidalari bor. Mana shu 3 ta narsa bu lison hisoblanadi, chunki shaxmat o'ynaydigan har bir o'yinchi mana shu donalarni qanday harakatlantirish qoidasini bilishi kerak. Bu uning lisoniy, ya'ni umuz tomoni hisoblanadi. Bu Saussurening fikriga ko'ra, demak, shaxmat lison, o'ynash qobiliyati, nutq qobiliyati, o'yin esa nutq. Bu nimani ko'rsatadi? Demak, shaxmatni, o'sha shaxmat donasi, doskasi yoki qoidalari bu bizni til haqidagi bilimlarimiz va u tildan qanday foydalanish imkoniyati. Lekin uni biz nimaga chiqarishimiz, haligi voqelikka aylantirishimiz, ya'ni tildan foydalanishimiz, gapirish yoki yozish bizning nutqiy qobiliyatimiz hisoblanadi. Bu esa o'sha shaxmatchining o'ynash qobiliyati, qanday o'ynay oladi. Chunki shaxmatni ko'pchilik bilishi mumkin, lekin ularning o'ynash darajasi har xil. Masalan, o'sha shaxmat bo'yicha chempionlar bilan endi shaxmatni o'rganayotgan kishini o'yini o'rtasida juda katta farq bor. Buni biz qiyoslashimiz mumkin. 2-3 yoshdagi chaqaloqning o'zbek tilidan foydalanish imkoniyati va qobiliyati va katta bir yoshdagi o'zbek tilini mukammal biladigan kishining o'zbek tilidan foydalanish qobiliyatiga qiyoslashimiz mumkin. Endi o'yin esa bevosita o'sha gapirish, bizni yozgan nutqimiz, matnimiz yoki gapirgan nutqimiz. Bu shaxmatchilarni demak o'ynagan o'sha partiyasi, bilasiz, bu o'yinlar masalan bir-biriga o'xshamaydi, hech qachon aynan takrorlanmaydi. Nutq ham, nutqiy birliklar ham aynan takrorlanmaydi, u individual hodisa hisoblanadi. Ferdinand de Saussure demak, til va nutqni bir-biridan farqlar ekan, har bitta sathning o'ziga xos birliklari borligini qayd etadi. Undan keyin tilshunoslar, demak, o'zbek tilshunosligida ham, dunyo tilshunosligida ham har bitta sathni o'sha til va nutq yoki lison va nutq ziddiyati asosida o'rganishdi va quyidagicha qarama-qarshi nimalarni, birliklarni aniqlagan. Fonologik sathda yoki fonetik sathda til birligi, lisoniy birlik fonema bo'lsa, nutqiy sathda esa tovush hisoblanadi. Leksik sathda esa leksema va so'z bir-biri bilan ziddiyatda turadi. Morfologik sathda morfema bilan so'z shakli yoki qo'shimcha bir-biriga ziddiyatga kirishadi va sintaktik sathda esa qolip, konstruksiya, model bo'lsa, nutq birliklari, nutqiy sathda esa so'z birikmasi va gaplar bir-biriga ziddiyatda turadi. Demak, bu til va nutq birliklarining ham ziddiyati, ham sathlar bo'yicha ko'rinishi hisoblanadi. Endi til va nutq qanday xususiyatga ega degan savolga javob beradigan bo'lsak, dastlabki slaydimizda aytib o'tdik. Til, lisoniy birliklar umuz xususiyatiga ega, tabiatiga ega va nutqiy birliklar esa ahvol xususiyatiga ega degan edik. Bu yerda ana shu falsafiy kategoriyalar misolida tushuntirishga harakat qilamiz. Demak, lison, ya'ni til, umumiylik, imkoniyat, tayyorlik, majburiylik, birliklari chegaralangan kabi xususiyatlarga ega. Nutq esa xususiylik, voqelik, hosilalik, ixtiyorlik birliklari chegaralanmagan. Bularga izoh beradigan bo'lsak, demak,
Lisoniy birliklar umumiylik sifatida ongimizda turadi va nutqda xususiylik sifatida voqelanadi. Lisoniy birliklar bizda imkoniyat, biz undan nutq sharoitiga ko'ra, vaziyatiga ko'ra xohlagan paytda voqelantirishimiz mumkin yoki voqelantirmasligimiz mumkin. Tayyorlik va hosilalik. Lisoniy birliklar, fonema, leksema, qolip kabilar bular bizni ongimizda har doim tayyor holda bo'ladi. U ishlatishga tayyor turadi va nutqqa ko'chgandan keyin biz yozsak yoki talaffuz qilsak, ular hosila tabiatiga ega bo'ladi. Majburiylik, ixtiyorlik ziddiyatida esa lisoniy birliklar majburiy, chunki o'zbek tilida gapiruvchi masalan har bir kishi uchun fonemalar aniq, majburiy yoki so'zlarni ma'lum bir ma'noda qo'llash aniq yoki gap tuzish qoidalari hamma uchun majburiy. Lekin nutqda esa ana o'sha majburiy qoidalardan qaysi birlaridir o'z istagiga, xohishiga ko'ra, nutq vaziyatiga ko'ra ixtiyoriy ravishda qo'llaydi. Birliklari chegaralangan deganda nimani tushunamiz? Demak, lisoniy birliklar tilimizda bu sanoqli, ular chegaralangan. Masalan, fonemalar soni 30 ta deb olaylik, 24 ta undoshlar bo'lsa, 6 ta unli fonemalar bo'lsa, demak, o'sha 30 ta fonemadan tilimizda cheksiz so'zlarni hosil qilishimiz mumkin. Bu esa lisoniy birlikning chegaralanganligini ko'rsatadi. Yana gap qoliplarini oladigan bo'lsak, gap qoliplari ham hozirgi o'zbek tilida aniqlangan gap qoliplari bir 30 ta atrofida, boring 40 ta bo'ladigan bo'lsa, ular tilimizning o'sha umumiy qoliplari hisoblanadi. Lekin o'zbek tilida yaratilgan, shu paytgacha yaratilgan va bundan keyin yaratiladigan gaplar esa bu juda ham cheksiz. Bugungi darsimizda demak til va nutq, aniqrog'i lison va nutq munosabati haqida suhbatlashdik va lisoniy va nutqiy birliklar haqida to'xtaldik. Demak, til va nutqning o'ziga xos belgilari, til bu umumiy tushuncha ekan, lison va nutq esa tilning tarkibiy qismlari hisoblanadi. Lison demak bevosita kuzatishda berilmagan, u bizni ongimizda mavjud va majburiy birliklar. Nutq esa bevosita kuzatishda berilgan, uni o'qishimiz yoki ko'rishimiz, eshitishimiz mumkin. Lisoniy va nutqiy birliklar deganda esa, demak, uni sathlar bo'yicha takrorlaydigan bo'lsak, fonema va tovush, leksema va so'z, morfema va so'z shakl, sintaksis sathda esa qoliplar va nutqiy so'z birikmasi va gaplar. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'ling.